Yangi telefon olibsanmi? iPhone Pro Max. Hozir bunaqasini katta bolalar tutyapti, dada. 20 million turadi. Ha, buyursin. Rahmat, dada. Chiqaman. Ana o'g'lingiz kelyapti. Siz bir minut ko'rmasa turolmaydi. Kelaveradi. Assalomu alaykum, ada. E, alaykum assalom, o'g'lim. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, aka. Kuyov. Assalomu alaykum. Dada, yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi, o'g'lim? Ha, yaxshi, rahmat. Uka, yaxshimisan? Ko'rganingizdayman, aka. Nima qildingiz? Ijaraga uy topdingizmi? Narxi qimmatli qilyapti. Biroz shu uyda turib turay. Sanga malol kelmayaptimi, uka? Bo'ydoqlik paytimda maza qilib yashadingiz. Bu uy maniki bo'lsa, tezroq chiqib ketmaysizmi? Haddingdan oshma, Abdulla. Ada, nima man gapirsam doim og'zimga uraverasizlar, uraverasizlar. Bu uy eng kichkina farzandga qolishini yosh bola ham biladi-yu. O'chir ovozingni. Bu nima deganing? O'rgildim senda qag'illikdan. Uy kichkina o'g'ilga qolishini yosh bola ham bilsa, sen haliyam yosh bola ekansan. Endi kattalar biladiganini eshit. Bu uyda akangni ham, ikkita uzatilib ketgan opangni ham teng haqqi bor. Akangga uy topdingizmi deguncha, yonida dalda bo'lib, borib uchastkasini ko'tar. Ada, nimaga rostlashib bermaymiz? Sen jim tur. Bu kechagina tuxumdan chiqib aqlli bo'lib qolibdi. Hayhotday uchastkada men qolyapman. Akam to'rtta bolasi bilan qiynalib qolibdi deb o'ylamayapti. Undan ko'ra ishlagan pulingni akangga qarash. 20 millionlik telefon tutasan. Karillisan. E, o'rgildim sendaqa katta boladan. Bildingmi? Ada, man Nima ada? Eshitmay bunaqa gaplaringni. Meni tirikligimda shunaqa deb turgan bo'lsang. O'lganimdan keyin akangni haydab chiqarib, butun mahallaga sharmanda qilar ekansan-da. Bilib qo'y. Ikkisi bir bo'lmaganda, biri hech qachon ikki bo'lmaydi. Ahmoq. الأفراح.